Assalomu alaykum Mustayn Uz'ni qadrli obunachilari va qadri baland qadrdonlarimiz. Bizni musofir yurtda, O'zbekistondan yaqindan olisdan kuzatib borayotgan insonlar uchun Xudo xolasa manfaatli video chiqarishdan davom etamiz. Xo'p, bugungi videomizni mazmuni umra sohasi bo'yicha gaplashamiz. Xudo xolasa 14 kun davomida tartiblari qanaqa, kun tartibi qanaqa, o'zi aslida mehmonxona yaqin va uzoqligi ahamiyatga egami? Madina Makkada Ellikboshini malakasi, tajribasi ahamiyatga egami? Shular haqida qisqacha Xudo xolasa qo'ldan kelgancha sizlar bilan gaplashib o'tamiz. Xo'p, yaxshi niyatda ota-onami muborak safarga jo'nataman deb yurgan yaqinlarimiz yo tanishlarimiz bo'lsa, videoni oxirigacha ko'rsin, Xudo xolasa foydali bo'ladi degan umiddamiz. Xo'p, siz Farg'onadanmi, Namangandanmi, Andijondanmi, Toshkentdanmi, to'g'ridan-to'g'ri Madina reyslarimiz mavjud. Xo'p, siz Farg'onadanmi, Toshkentdanmi yoki Andijon aeroportidanmi, Xudo xolasa muammolarsiz vizalaringni qo'llaringga olgan holatda safarni tashkillaysizlar. Xo'p, o'zi ko'pincha Ellikboshi, shifokor va albatta mehmonxonalar tomonidan so'rovnomalar o'tkazganimizda ahamiyatga egami, birinchi marta borayotgan insonni tushunchasiga shunaqa narsa bo'lib qoladi. Ellikboshi yaxshi bo'lsa, birinchi marta safarga chiqayotgan insonni xayolida yaxshi gumon bo'ladi. Chunki nimaga qolgan turfirmalar ham yaxshi bo'lmas ekan Ellikboshisi degan xayol bo'lib qoladi birinchi marta safarga chiqayotgan insonda. O'shning hisobiga biz malakali kamida 5 yillik tajribaga ega Ellikboshlarni qo'yganmiz, Xudo xolasa. Ellikboshi vazifasi o'zi nimadan iborat? Ellikboshi sizga qanaqa ko'mak beradi? Hammasini Xudo xolasa bugungi videodan siz o'zingizga yetarli xulosani chiqarib olasiz degan umiddaman. Xo'p, siz ota-onangizni yillar davomida miskillab yiqqan pulingizni 900 mi, 800 mi, 1000 mi qiynalib yiqqan pulingizni Xudo xolasa chiroyli tarzda ota-onangizni ibodatlarga jo'natamiz. Xo'p, birinchi marta borayotgan insonni Madina, Makka ziyoratlari haqida tushunchasi bo'lmaydi, tarixi haqida tushunchasi bo'lmaydi. Malakali Ellikboshi chiroyli ma'ruzalari bilan, Madinadagi ziyoratlarda tarixi bilan tushuntirib bersa, o'sha birinchi marta borayotgan ziyoratchini miyasida va xayolida chiroyli ta'rif qoladi. Agar bu malakasiz Ellikboshi bo'lgan bo'lsa, birinchi marta borayotgan ziyoratchimizni ko'nglidan qanaqadir behalovatli bo'lib qolishi mumkin. O'shalarni hisobiga olgan holatda biz malakali Ellikboshlar tayinlaganmiz. Xo'p, Makka Madina ziyoratlari 15 dan ortiq. Xudo xolasa bekami ko'z bajariladi. Bizda narx-navolar shaffof, Xudo xolasa $1050, $1100, $1150 gacha boshlanadi bizda. Chunki nimaga? Standart plus, komfort paket tariflarimiz bor. Sizga qaysi tarifimizni qulayliklari to'g'ri kelsa, bemalol quyidagi raqamlar bilan bog'lanishingiz mumkin. Xo'p, endi sizlar bilan Makka va Madina mehmonxonalari haqida gaplashsak. Madinada markaziyada joylashgan 100-200 metr oralig'ida bo'ladi. 5 vaqt namozga bemalol bordi keldidan qiyinchilik bo'lmaydi. Xo'p, Makkada esa Ibrohim Halil ko'chasida joylashgan 950 metr oralig'ida Diyor Al-Uruba mehmonxonamiz bor. Xo'p, mehmonxonaning yaqinligi va uzoqligi qanaqa ahamiyatga ega deb yurgan ziyoratchilarimizni savollariga javob beramiz. Xudo xolasa, chunki nimaga? Madina Makka shahrida mehmonxonadan haramda ibodat, ziyoratlar tugat bo'lgandan so'ng yana mehmonxonaga qaytiladi. Yana mehmonxonadan haramga ibodat, ziyorat qilinadi. Kun tartibi shunaqa o'tadi. Mehmonxonani yaqinligi shunda ahamiyatga ega bo'ladi, chunki nimaga? Ibodat qilasiz, ziyorat qilasiz, tavob qilasiz. Bordi keldidan qiyinchilik bo'lmasa, 24 ga 7 transportimiz qatnovi bo'lsa, sizga har tomonlama qulay bo'ladi. O'shning hisobiga biz yaqin mehmonxona qo'yamiz. Buni sifatni, o'zini vaqtini tejaydigan insonlar juda ham yaxshi biladi, Xudo xolasa. Xo'p, Madina Makka mehmonxonalari haqida sizlarga ta'rif berdim. Endi xo'p, ovqatlanishga keladigan bo'lsa, begona yurtda ko'pincha
ovqatdan kamchilik bo'lishi mumkin. Bo'lajak ziyoratchilarimizga to'g'ri kelmasligi mumkin. Chunki nimaga? Turk, arab taomlari o'zbek ziyoratchilarga ta'mi, ziravorlari yoqmasligi mumkin. O'shini hisobini olgan holatda biz bo'lajak ziyoratchilarimiz uchun o'zbek ovqatlanishni yo'lga qo'yganmiz. Madina shahrida 2 mahal, Makka shahrida 3 mahal milliy taomlarni yo'lga qo'yganmiz. Lekin bir xil ovqatlar berilmaydi. Kun davomida 14 kun davomida har xil ovqatlar, har xil mevalar va salqin ichimliklar beriladi. Ham ibodatingizga kuch-quvvat bo'ladi, ham tanangizga shifo bo'ladi. O'shning hisobiga o'zimizni vodiydan yuborilgan o'zbek oshpazlari sizlarga tansiq va mazali taomlar tayyorlab beradi. Xo'p, ovqatlanish haqida sizlarga chiroyli ta'rif berdim, xudo xolasa. Endi xo'p, Makka, Madina ziyoratlari. Makka ziyoratlari, Madina ziyoratlari 15 dan ortiq. Buni birinchi marta borayotgan insonlar juda ham yaxshi biladi. Chunki nimaga? O'zining tarixi bor, qadriyati bor, madaniyati bor. O'shini eliboshlarimız chiroyli tarzda ma'ruzalari bilan yetkazib berishsa, o'sha ziyoratchimizni yana borgisi keladi bizdan. Buni 2 marta, 3 marta borgan insonlar biladi. Chunki nimaga? Har safar borganda eliboshi zo'r bo'lsa, o'zi ham maza qilib ibodat qiladi, ham mukammal ibodat qiladi. Xo'p, ziyoratchilarimiz uchun Qizil dengiz sayohatini ham tashkillab qo'yganmiz. Qizil dengiz sayohati o'zi nima? Qizil dengiz sayohatida sizni o'zingizga yetarlicha ma'ruzalar bo'ladi, tarixga boy bo'ladi, ham ma'naviy, ham ruhan sayohat bo'ladi, ham ibodat bo'ladi. 14 kun davomida sizni kun tartibingiz hammasi reja asosida o'tkaziladi, xudo xolasa. Madina shahrida mehmonxonamiz, Makka shahrida mehmonxonamiz, Makka shahrida, Madina shahrida tajribali ishchi guruhimiz har bir ziyoratchimiz uchun alohida e'tiborda bo'linadi. Xo'p, endi sizlar bilan parvozlarimiz haqida gaplashsak, xudo xolasa avgust oyida yaqin kunlarda umra safariga boraman deb yurgan yaqinlarimiz uchun xudo xolasa Toshkentdan, Farg'onadan, Andijondan, Namangandan avgust oyiga sanoqli joylarimiz qolgan. Xudo xolasa Toshkent, Madina 26-23 kunlariga bor. Xudo xolasa inshaalloh vizangiz bo'lsa $975, vizangiz bo'lmasa $175. Toshkent Jidda yo'nalishda reysimiz bor. Vizangiz bo'lsa $950, agar vizangiz bo'lmasa $1050 bo'ladi. Xo'p, Farg'ona Jidda 26-sanaga belgilangan. Xudo xolasa buni narxi $1050. Andijon Madina reysimiz bor, 30-kuni bor, 24-kunidagi reyslarimiz qo'yilgan. Xo'p, Namangandan to'g'ridan-to'g'ri Madina shahriga 27 va 25 kunlarga reyslarimiz bor, $1050 dan. Andijon bilan Namanganda reyslarimiz narxi bir xil, xudo xolasa. Xo'p, aytishlaring mumkin, nimaga sizda qimmat? Nimaga atrofda 800-900 bo'layotgan bir paytda sizda nimaga 1050 deyotgan kuzatuvchilarimiz uchun xudo xolasa bizda hammasi shaffof. Malakali shifokor, malakali ishchi guruh, malakali eliboshlarimiz va mehmonxonalarimiz 4 yulduzli bo'ladi. Madina shahrida ham, Makka shahrida ham shartnoma asosida bir xil mehmonxonaga olib boriladi. O'shning hisobida bizda narx-navolar atrofdan nisbatan balandroq bo'lishi mumkin, lekin bu siz uchun maxsus ajratilgan tarif bo'ladi. Joylarimiz soni sanoqli qolgan avgust oyida. Xudo xolasa avgust oyida reysimizga ulgurib qolsanglar, xursand bo'lamiz. Agar yo'q, sentyabr, oktyabr oylariga boraman deb yurgan hamyurtlarimiz bo'lsa, Farg'onadan, Namangandan va albatta Andijon, Toshkentdan to'g'ridan-to'g'ri Madina bo'ylab ziyoratlarimizni tashkillab qo'yganmiz. Xo'p, bu vodiyliklar uchun Farg'ona, Madina reyslarimiz bor. Sentyabr oyiga 3-kuni, 10-kuni, 17 va 24 kunlari Farg'ona, Madina reysimiz bor. Malakali, yuqori tajribaga, kamida 10 yillik tajribaga ega eliboshimiz bor. Akbar Muhammad. Buni vodiyliklar yaxshi taniydi. Bu eliboshimiz juda ham ahli ilm, ilmlari kuchli va chiroyli ma'ruzalari bilan ko'plab ziyoratchilarimizning qalbidan joy olgan inson. Xudo xolasa bu eliboshimizdan hech qachon muammo bo'lmagan. Hamma borgan ziyoratchilarimiz xursand
va bir olam xotiralarga bilan qaytishgan O'zbekistonga. Xudo xolasa, inshaalloh sizlarning xizmatlaringdan charchamaymiz. Xo'p, 14 kun davomida sizlarni kun tartiblaring reja asosida ketma-ketlik bilan tuzilgan. Hozir men sizga 20 dan 30 dan 30 joylarga boradi deb turib yolg'on ma'lumot bersam, bu yolg'on bo'ladi. O'shuning uchun 15 dan ortiq deyiladi. Madina Makka ziyoratlari hammasi ichiga kiradi. Xo'p, qarang. Yana men sizga yana bitta foydali ma'lumot aytaman, birodar. Men sizga 950, 900 dan deb turib jo'natib turib, borish bileti bor, qaytish bileti yo'q. Mehmonxonasi 3,5-4 kilometr oralig'ida bo'lib turib, men sizga 800 metr deb turib reklama qilsam, bu menga halol pul bo'lmaydi. O'shuning uchun hamma o'zini qadriyati bor, olgan tarbiyasi bor, odamlarni foydasidan ko'ra pulni ustun ko'rayotgan inson basmiz. Xudo xolasa bizda yuqori tajribali jamoa bor. Chunki nimaga? Yillar o'tgan sari o'zimiz uchun tajriba olamiz va albatta sizlar bilan bo'lishamiz. Xudo xolasa 2023-yildan beri bu sohada bo'lsam, Xudo xolasa 1000 dan ortiq ziyoratchilar chiqarganman. Hammasi mamnun. Xudo xolasa bizda narx-navolarimiz $1050 dan boshlanadi. Men sizga aytayotgan shaffof paketni siz uchun maxsus tariflangan. Agar sizni bu videodan ko'rib turib, Mustang.uz kanalidan chiqdi desanglar, Xudo xolasa erkaklarga ehrom, ayollarga abaya va tavoq tasbihi, umra qo'llanmasi kitobchasi beriladi. Xudo xolasa, inshaalloh o'zim olib borib beraman. Xo'p, siz safarda turib bizni kuzatyapsiz. Yaxshi niyatda ota-onamni umra safariga jo'nataman deb niyat qilyapsiz. Agar vodiydan bo'lsangiz, WhatsApp ham bor, Telegramimiz ham bor aka. Uyingizda lokatsiyasini bersangiz, onangizga, otangizga chiroyli hadyalarimiz bilan borib, hadyalarni topshirib kelamiz. Bu firmamiz tomonidan bo'ladi. Hech qanaqa ortiqcha to'lovlar olinmaydi. O'sha sizga aytilgan to'lovni ichida bo'ladi hammasi. Xudo xolasa, agar sizga komfort paket kerak bo'lsa, yo lyuks paket kerak bo'lsa, u ham bor. 7 kunlik ham bor, 10 kunlik paketlarimiz ham bor, xudo xolasa. Agar sizga bu video mamnun kelgan bo'lsa, videoga bitta like bosib, izohlarda chiroyli so'zlar qoldirsanglar, xudo xolasa sizlarning xizmatlaringdan to'xtamaymiz. Sizlarga yetarlicha ma'lumot berdim deb o'ylayman. Agar sizlarning vaqtlaringiz ko'p olmagan holatda o'zingizga qiziqtirgan savolingiz bo'lsa, nomerlar qo'yib qo'yamiz. Call centerda bolarimizga telefon qilsanglar, xudo xolasa o'zimiz sizga yanada to'liqroq ma'lumot beramiz. Bu safar siz uchun unutilmas sayohat bo'ladi. Ham ibodat, ham ziyorat, ham sayohat bo'ladi. Sayohat sizniki, mas'uliyat bizniki. Jonlar yomon bo'lsa, o'zlaringizni ehtiyot qilinglar. Mustang kanalidan uzoqlashmanglar.